Omadingizni bersin, opajon. 163-biletga mana 5000 rubl yutib oldingiz. Tabriklayman. Rahmat, kattakon. Opajon, yutug'ingizni karta raqamlaringizga tashlab beramiz. Hozir o'chirganimizdan keyin, prямой efirdan keyin karta raqamlaringizni yuborib qo'ying. Сразу to'lovlaringizni tashlab beramiz sovringizni. Bo'ldi, kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Aziz obunachilarga, Ishonganim to'g'risi. aha, aziz obunachilarga ikki og'iz gaplaringiz bo'lsa, tilaklaringiz. Albatta qatnashib qo'yinglar. Mana ikkita bilet nomidan mana chiqdi. Hozir hayratdaman to'g'risi. Pulni tashlab berdi, ishonmasam kerak, hozir men shokdaman. Bo'ldi, opajon, omadingizni bersin. Keyingi o'yinlarga ham yana ishtirok etishni harakatini qiling. Biz yangiliklar yaratishda, yangi-yangidan o'yinlar yaratishda biz davom etamiz. Omadingizni bersin. Yutganlar bor, yutqizganlar bor. Xudo xohlasa ularga ham yaxshi yutuqlar nasib qilsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Moskvadan tezroq qayting endi O'zbekistonga. Rahmat kattakon. Opajon, sizga ham rahmat. Operatorlarimiz yutug'ingizni tashlab berishadi. Karta raqamlaringizni yuborib qo'ying shu raqamlarga. Mayli opajon, rahmat, sog' bo'ling. Mana aziz obunachilar, mana opamiz 163-biletiga yutib oldilar 5000 rubl. Tabriklaymiz. Yaxshi kunlarga buyursin, yaxshi kunlarga ishlasin. Hali yana oldinda 3000 rublliklarimiz bor. Ko'ngilda cho'ktirmaymiz, akalar, opalar. Xudo xohlasa 3000 rubl ham yomon emas. Yana bu safar yutmasanglar, katta yutuq, keyingi safar, keyingi o'yinlarimizda yutishinglar mumkin. 63-biletga mana 5000 rubl yutib oldingiz. Tabriklayman. Rahmat kattakon. Opajon, yutug'ingizni karta raqamlaringizga tashlab beramiz. Hozir o'chirganimizdan keyin, prямой efirdan keyin karta raqamlaringizni yuborib qo'ying. Сразу to'lovlaringizni tashlab beramiz sovringizni. Bo'ldi, kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Aziz obunachilarga, Ishonganim to'g'risi. aha, aziz obunachilarga ikki og'iz gaplaringiz bo'lsa, tilaklaringiz. Albatta.